Hammaga salom. Zilplay kanaliga xush kelibsizlar. Tinchmisizlar, omonmisizlar, charchamayapsizlarmi? Zerikmasdan yuribsizlarmi? Mana va nihoyat Detroit Become Human the Domini olamiz sizlar bilan birga. Esinglarda bo'lsa, ancha oldin birinchi chastini olgan edik. Unda bitta kichkina qiz zalojnitsani qutqargan edik. U payt demo versiyasi, hozir uchun to'liq versiyasi chiqdi. Shu to'liq versiyasi bo'yicha endi o'yinni davom ettiramiz. Demak, men uje birinchi o'yinni o'tib qo'ygan edim. Endi davomini hozir ko'ramiz. Nima qilamiz ekan? Davom qayerdan boshlanar ekan? Davom menimcha uje boshqa robot bo'lib o'ynaymiz. Bu o'zi o'yin shunaqa. Har epizodi, har bitta epizodi bir-biriga bog'liq emas. Hali 2-3 ta odamni odam emas, bu yerda robot. 2-3 ta robot tarixi asha istoriyasi, asha istoriyasi to'g'risida. Hozir endi biz bu menimcha magazindamiz shekilli. Biz sotuvga olib chiqqan robotmiz shekilli hozir biz. Yoqilyapti. На сегодня самое лучшее для домохозяйства. Ну, Зои, пойдем. Robotlar do'kani. O'tgan safar esinglarda bo'lsa, robot tomi ketib qolib turib, uydagilarni otib tashlagan edi. Что посмотреться, мышкан. Сейчас на эту модель действует. Используйте мышь обучение. $7999. Рассрочка на 4 года. Двухлетняя гарантия на все детали и функции. А смотрите, используйте мышь. Мышь. Что мы оптим мышь? Мы берем. Прекрасно. Хоп. Параметры. Управление на керпуэнч. Мышки из ремня плеки. Нет, чувствительность. Не выбор. Идемте со мной, я оформлю заказ. Ну, а вот так хочу. Xo'p, robotlarni maqtayapti sotuvchilar. Xo'p, kanalimizda уже salkam 3000 ta bo'libmiz. Hammalarga katta rahmat, poddershka qilib bizni qo'llab-quvvatlab turganlar uchun. Mashina была просто в хлам. Что говорите, с ней стряслось? Bu xaridor shekilli. Furgonim zbilo. Robot olgan degan o'tgan safargi roboti ishdan chiqdi, hozir yangisini olmoqchi. То есть память у неё стёрта. Это ведь ничего. Хотрасы, ну, қайтадан нима қилди деп. Имя ей дали? Дочка дала. AX400, запиши своё имя. AX400. Исмана те. Кера. Моё имя Кера. Бу, короче, у робот есімде бар. Бу робот үйде ішлеген болады. Қолласы дадасы қызын сөкеді ме, қолласы қопарлы қалады ме, ішкерлі болады. У торыс, уны гувақ боп қойған болады бу робот. Keyin buni o'zi asha egasi ataylab buzib, robotning ishdan chiqdi deb turib, servis centerga olib borsa, uni qaytadan tiklab, mana yana olib ketyapti. Lekin nima voqea bo'lgani esida yo'q. Hozir endi qaytadan shu voqeaga qaytamiz biz. Kanal to'g'risida gapirayotgandim. Oma qoil sizlarni poddershkalar bilan уже salkam 3000 ta bo'ldi. Menimcha уже 1-2 kun ichida уже 3000 tadan ham o'tib ketsa kerak. Imkon qadar hozir vaqt bo'lmayapti. Videolar, o'tsiplar chiqargani, shu hech bo'lmasa kecha payt stream qilib turibmiz. Endi sal bo'shab qoldim. Shu endi ko'proq videolar chiqaramiz. Shu let's playlar. Endi asosiy to'g'risi men o'zim Minecraft videolari uylarga qiziqyapman. Rosa ko'p videolar ko'rib chiqdim, shularni tayyorlab ko'raman. Qurib shunaqa. Endi Minecraft qolgan nima qo'shimcha narsalari hali keyinchalik rivojlantiradigan narsalarni to'liq o'rganib chiqqanim yo'q. O'rganib chiqsam, u to'g'risida ham video qilamiz. Ko'rgan bo'lsanglar, PUBG o'ynadik bugun. 3 marta to'p oldik, 4-tisini ololmadik. Obunachilar bilan o'ynaganimiz. Keyin u 4-tisida hali reytingovi o'yinga kirib turib, mashadaylar nima qilib qo'ydik. Zo'r o'yin bo'ldi, lekin ko'rmagan bo'lsanglar, albatta kanalda tomosha qilib qo'yinglar. Ichida bor kanalda videoyimiz streamdan olingan. 3 soatdan oshiqroq o'ynadik. Zo'r oldi endi. Vaqtingiz bo'lsa, bekarchilikda ko'rib o'tirsanglar, zerikmaysizlar degan umiddaman. Xo'p, 5-chi
38-yil. Ha, bu uje boshqa robot to'g'risida ham gapiryapti. Xullas, shu o'yinda nechta robotlar bilan o'ynasak, shularda to'liq hammasini ozgina-ozgina tarixini aytib o'tyapti shekilli o'yin. Ha, bu shu xullas o'sha peshanasining yonida turgan lampochka shu robotlikdan. Bu yoqqa bu yoqqa qaramayapti, mushka ishga shekil. Bo'ldi endi ishla. Hozir mushka ishlamayotgan, shuncha faqat yuryotgan. Strelka chiqyapti, lekin ezilmayapti knopkasi. Ko'raylikchi, zagruzka tugayotsin-chi. Bu en birinchi 2-3 yil oldin PlayStationga chiqqan edi, adashmasam. 5-noyabr 38-yil, soat 9:38. Robotlar. Nyanya robotlar ekan. Kichkina bolalarga qaraydigan. Mana endi ishlayapti hamma yo'q. Uyga ketasan. Да, пожалуй, на сегодня хватит. Ну, журнал. На моторе стеки. Спасибо. Тайна Android. Следующий. Kitobcha qo'lda boshqalar ekan, varaqlari yo'q ekan, ochiladi. Strange. Bu da har xil ma'lumotlar shekil. Kitob bizning maktabga o'zi shunaqa kitoblardan kerak. Qog'ozga sarflab o'tirishmaydi. Nima bo'ldi? Zabrat zakaz. Narada zakazimiz bor ekan. Ana robotlar bolalarga qarab o'tiribdi. Biz yugurmaymizmi-ki? Yugurib ketyapti. Politsiya mashinasi svetofor ekan. Xo'p, molga borib qiziqib ko'raylik-chi, nima qilyapti ekan. Android ruins our country. Qarachi, robotlar bizni ishsiz qoldirdi degandek qilib yozib qo'ygan. Nariga o'tishimiz kerak, svetofor zelenni yonishini kutamiz endi. Dardatsa zelenni svetofor. Yaxshi, lekin o'yinda perevodlari yaxshi ekan. Tiniq qilingan. Tez tez o'tib. Xo'p, qayerga borishimiz kerak? 61 metr yuramiz ekan. Yon atrofda hech qanaqa ma'lumotlar yo'q. Cho'chqa ekan opamiz, axlatni ko'chaga tashlab ketyapti. Robot yig'ishtiryapti deb. PUBG yomon deb. Baqir chiqyapti bratanimiz. Zakazimiz qayerda ekan? Nechi metr? 8 metr qopti. Ha, degan. Boshqaruv to'liq mushkada ekan. Faqat klaviaturada bu yoqqa bu yoqqa yurilar ekan. Sizingiz. Идентификация успешна. Өзіні таныштырып қойды. Заказ номер 847. С вас $63. Подтвердите платеж. Келлесі данлы төліп қойды. Платеж подтвержден. Базары керсен әрсен қалып тұрып, қалаған нәрсен алып тұрып, сот еткен адамға қарап тұрып, пұл өт болды десен қой бар орсы. Boshqa hech qanaqa ma'lumot yo'q ekan bu yerda. Ketdik. Spozitsiya для переключения ракурса камеры. Контролда камераны nimasini almashtiramiz ekan rakursini. Qaytamizmi-ki manzilga? Вернуться домой на автобусе. Остановкага borib suramiz ekan bu yerdan. Lazim menimcha egasi jo'natgan shekilli bu robotni.
Mada robotlar stankası iken. Zarata turadı şekil. Bakır şakır oluyor duydu. Далеко собрался, Жестянка? Адамлар роботке каршы чыгып кеткен адамлар шекил. Глядите, вот к нам и Жестяночка пожаловала. Посмотри на этого говнюка. Работу увёл, а пальцем тронь посыпался. Да. Вот так. Вали. Да, вали. Тож получи. Yani turşuya hareket yapıyoruz. Ne? Ezip turşuyuruz. Lampiçka sarğa işte başladı. Хватит. Разошлись. Ты у нас узнаешь, что к чему. Повредите, будете платить штраф. Бузуплосин штраф тюлезе. Когда заберут и твою работу, посмотрим, как запоешь. У нас была робот Ларда Даса, да ничего схогянлар. Все, пошли уже. Кепти тезра автобузге чихап сурели беда. Manzilimiz yetib boraylik. Androidlar uchun joy ekan bu avtobusimizda. Magazindagi androidlar bular. Tasavvurda şuna kabul edin. Demek ki maşinalar içi de GM yok. Antin gitse öde. Çıxıl yol tutsa bolar deyken bir öde. Köp narsan ötki zor biz benim anında kanarsanlar da açış geri. Kapmalı dalış borayla içi. 5. Noyabr 38. yıl. Ama o kız robot tap geliyor yaptı. Ona ben geldim. Bu onlar nyanya buladı bu robot. Şimdi o adam da kızı giyip geliyor. Maşinadan çıkıyoruz iken. Geliyoruz. Тебя не было 2 недели, так что в доме срач. На тебе уборка, готовка, стирка, глажка и всё по части. Үй чочкадан үйдан фарк холат. Я куда опять подевался? Ладно, я дострашим сиреги. Алиса! Алиса! А, вот ты где. Это Алиса, тоже на тебе. Искупать, уроки, вся херня. Ясно? Чем мы тут дарслар нахпали? Начинай тут, потом второй этаж. Третий этаж делал зарыки, и кинчий этаж делал храмзики. Лас, братан, хам мы его до пачан чхарвард. Мокла диян шларам зен. Стол дам башлар ерешки бршикеда. Kaya kabara mı sonu? Da. Fakat tarayılgı toplaşı geldik. Burada yuv genelmez geldik.
Мяка соп куюшти. Почта бонишная машина не работает. Отсутствует деталь. Заказ. Ну да. Обработка. Иштен чыккан экен. Иди шу адыйон машинасы. Хорошо. Завтра подвезу. Биз ремонт кыламыз мекен я? Да, да. Колды утурамыз экен азырча. Dişiyor ve maşinesi buzulup koptan için iki haftadan beri idişleri yatıp diken yoğulmaya. Televizyon. Kişine kızıya galat kare yap diyor bizge. Dişi ultrar eliç. Her bir fikirini özümüze artıp çıkışımız gerek. Кара! Да, тот. Пиво мне холодного! Ай, гепи. Слушаюсь. Пивочки сыпят. Больше гепи, ты зазняешь пиво, а бутылка себе. А, уберем нас. Телевизор кюра. Телевизор кюра, я на вахте. Дишля, я уже мускири. Собрать мусор в корзину. Хоп, хай капчхан зами. Молар, да хаммасы не ёгышим из керей. Adash oynayken house flip yerde başkaca uyur sesi ki. Abi yine kayırdı kaldı. Abi branch işimizi kıp aldık. Köçeye çıkıp koyalım mı? Kredit pul yok iken xullas bratanda kredit olmoqchi bo'lyapti ekan lekin bank kredit bermayapti ekan. Срочное поручение. Obittasini bajardi, yana nima bor? Bu yaqin atrofda boshqa hech qanaqa ishimiz yo'q ekan, uyga kirib yana bir tane iş kıdırıp görmemiz iken. Televizör pişti şekil. Поговорить с Тодом. Tepeye çıkışken aklımız yok iken. Bu hızlı mı? Pas ekiri oldu iken. Dada sazı işgal kılıçta başladı mı iken? Android'ı sila. Не пора ли запретить? Robotlar to'g'risida xullas ishkal bo'lishi mumkin, unaqa unaqa degan ma'lumotlar. O'qib chiqmaymizda boshqa yerga o'tib ketamiz. Hamma uydagi sizga gaplashishimiz kerak. Мы хорошо начали. Пойду наверх. Делай своё дело, но не маяч перед носом. Братан бір нәрсеге чекіп отырыпты. Срочное поручение. Надо вам никем кладенщ. Типа не остро музыки. Прибраться наверху. Қызыл барбала чекіп отырып та. Аузыда қызыл түтінлер шарып. Ama bari iken bir yedi. Köp iken bir yedi. Metkana.
Bu yamaş kreditke zayavleniyle çekil. Ulan bir kez sargayışta başlayabda bir narsanı esleyip çekil. Ayok kim lan kir. Gitara. Bu dedesinin xonası mı yok? Kızlı xonası mı? Nimalar var ki yani? Xullas bir yerde kitaplar yok ekan da hamma yok. Prosti katta ekranlar ekan. Qo'lda boshqariladi. Udobniy ekan. Qog'ozlarga narsa sarflab o'tirmay. Xullas o'yinda bosh faqat house flipperlik ekan. Uyni yig'ishtirib, uborka qilib. Nimamiz qoldi? Televizordan nima ma'lumot? Film, yangiliklar. Aynek, yana madem bir narsa var ki. Chipslar. Bu aşı dadasının xonası ekan, ichkiliklar bir balolar yotibdi hamma yerda. Проверить комнату. Qanaqadir dorilar. Nimani dorisi ekan? Sadjet. Tia Neptin. Pistolet bor ekan, birodan. Xullas eslab qolish kerak mana shu pistolet borligini. Oxirigacha o'qib chiqishimiz kerakmi nima bir? Bu yerda ishlasa qolmadi, endi kichkina qizning xonasini yig'ishtirib chiqishimiz kerak menimcha. Zdarovke. Tualet suvini yaxshi nima qo'yardi? Tushirib oldi. Unitazni ham tozalab qo'yishimiz ham kerak hali. Yapi. Bir adanın işlerimiz var, Murat Sevanlı. Bağlanıyormuşuz gerek. Her bir dağda hatta hareketli özümüzü ezip çıkarmız iken. Yani idiş yuvuş olamı, pol yuvuş olamı. Hop, bu oldu. Yandı. Kızdı. Konas. Ben... Просто хочу прибраться в комнате. Bu kız bizde kohu yaptı. Şu bir voqea bo'lganda o'tganda bular buzun robot buzilib qolishidan oldin. Alisa в стране чудес. Конечно. Nashini bilishimiz kerak, nima ishkarlik bo'lgan. Bu yerda nima bor ekan? Вижу, ты любишь читать.
Hop. Uydu kraskala ben çıkış gereken uydu. Kullasma aynaya da azı açtık ki bu buraya yenge hattı hareketimiz açıldı. Aynaya çıkıp gitse bulamadı ki. Yaplaşış gereken kızla. Мне нужна личная информация, чтобы лучше о тебе заботиться. Ну, хоть я пермя ты. Это ты выбрала мне имя. Кэра. Красивое. А почему такое? Ты притихла. Ты ведь меня не боишься? Начну хоть я обсуждаю, блин. Ладно. Тебя нужно оставить в покое. Я лучше пойду. Kız gapiradi mi ki? Yo. Soqol mi ki? Kalitni berib qo'ydi. Yashiqni ochamiz ki. Kitob topib qo'ysa bo'lami? Ustidan oshib o'ta olmasdan shunday o'tkazsa bo'lmaydi mi ki? Yo, yig'ishtirib qo'yish. Atamasın resmi var ki. Ayası yok şekilliydi biz. Bir tanesi bugün şekil ayası. Çiziyen resimler. Benimce maçı resimlerdi içinden bir an bir narsı çıkacak yine. Başını yorulup da kız. Rasmdagi. Bu dadasini rasmi shekil. Ha, robot turgan. Xullas mana shu nimaga buzilib qolganlik to'g'risida. Ayasi robot buzilganligini ko'rib qizaryapti. Ali robotga o'xshab buni ham pejana ali kallasini yon bosh qizarishni boshlayapti. Qoladigan ishimiz qolmadi. Tualetni ham tozaladik. Buyerni ham tozaladik. Yana bugun bir ishkarlik bo'ladi shekilli-da, u kelgandan keyin yana. Ammo chuva delish. Bratan, yana ish ko'rsatadi shekilli. Я играю. А, shu qiz gapirar ekan. Я всё вижу. Думаешь, папка мерзавец? Том кеткенек я хуллас. Неудачник. Сидит на жопе, работу не ищет. А ты что, думаешь, я не пытался? Бола, сумма, джам купол я плащай. Что бы я ни делал, какая-нибудь сволочь все мне портит! Что бы мы аламен хознали? Да я же все понимаю. Прям по глазам. Ты меня ненавидишь? А же чухох по янске на бухас. Говори! Ненавидишь! Господи. Чего орать там где-то хопс? Прости, зайка, прости. Прости. Ты же знаешь, я тебя люблю. Ты это знаешь. Улаз менем же шо кызды куткарам шеки. Новый дом. Нымалар дочипс. Biraz bana ubrasana первом этаже de köp narsalar o'tkizib olibmiz. Shu narsalar qolib ketdi. Hop, menimcha hozircha shu yerda to'xtatib tursak bo'lmasam, davomini keyingi 1-2 kundan keyin chiqaramiz. Hop, mana bu yerda bizda поворотный момент 2-ta bo'libdi. Kere видит, как можно спуститься, Kere видит пистолет. Bitam tishkarlik bo'lsa endi biz pistolet olishimiz mumkin ekan. Uydan qochib ketish yo'li bor ekan bizda.
Lekin meydan arası köp narsalarda kuluf durup da açmayıp, ötküz arıp. Demek bu ikinci misiyası şuna kayken. Benim için üçüncü misiyası da uca işgaliyle başlanırdı. Biz ya pistoletli işletişimiz ya üyden kaçıp yetişip yolunu tarlaşmamız gerekken. Ama bu misal şunu da tuhtatıp duramaz. Sizler acilatken vaktiler için katta rahmat. Kengi videolarda elbette bundan doğumunu ötkizip ilimken kadar şu kuluflangan joylarini kamera o'tkazadigan qilib yo'llarni tanlab nima qilib chiqamiz, qiziqib nima bilan tugaykin ko'ramiz o'yinning davomida. Mayli, sog' bo'linglar, keyingi videolarda ko'rishguncha xayr ajratgan vaqtingizlar uchun katta rahmat.